hammaga assalomu alaykum. Mana biz hozir Qoraqalpog'iston bilan Intiqomning yangi serialini syomka jarayonidamiz. Xudo xohlasa barcha ijodkorlarga omad tilayman. Akajonim ham yaqinda hozir qo'shiqlar, kliplar qirishimdan davom etyapti. Xudo xohlasa sizga ham omad tilayman. Klipni o'zi o'ynayman. Tez kunda tomosha qilinglar. Jay yo'qolishimizni ijro qilaman. O'zgargan tuyg'ular, o'zgargan kulgular, o'zgardi hattoki biz qilgan orzular. Yo boshqasin topdingmi, ayt sevgimiz sotdingmi, menga bergan va'dalaring qani qani qani. Bo'ldi, va'dam beraman aka. Yangi tarona Farrux Qurbon Qurbonovdan omad tilayman. O'zgargan tuyg'ular, o'zgargan kulgular, o'zgardi hattoki